Mana Damas Toregan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Damas mana keyin. Mana yana Damas Toregan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Damas mana. Damas Toregan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Damas mana keyin. Mana Matiz Toregan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matiz. Mana yana Matiz Toregan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matiz. Hop. Mana Matiz Toregan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Matiz mana. Hop, Moskvich Toregan obunachilarimizga 1990-yilda ishlab chiqarilgan Moskvich. Vaz 2107 avtomashinasi. 1984-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. U orqada mana buni ko'ryapsizlarmi? Bu karnelani. Masalan, tayyorlangan ekan mana. Ustitlarini ko'rib turibman. Mana yana Damas Toregan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Damas mana. Chiqolpoyaklarimiz bor, eshik ashpalarini ko'rib turamiz. Probega 187 000 km masofani bosib o'tgan mana. Yaxshi narsa qoldi. Metallari. Hop, mana metallarigacha bor avtomashinada. Narxini qancha deysiz aka? 55 deyapman aka. 55 million narx o'sha. Variantiga berasizmi? Naqdga faqat. Faqat naqdga. Nömerinizi verip koyun ki 99 kodu bulan 334 09 17 Sağdası kaç geçe bu kol? 47 geçe bu öyle sağdası berilmeyken avtomaşinan Bana Doluk görünüşleri Bana Damas Toregan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Damas mana keyin. To'rtta balonlar ham yangi holatda turibdi avtomashinani. Metallari bor, hamma joyi chotki, hech qayerda kamchiligi yo'q. Mana keyin chiqolpoqli hamma narsalarimiz bor. Probeg qancha bo'lganda? 47 000 km masofani bosib o'tgan. Ha, chiqollari ham kecha qo'yilgan, metalni ko'rsatib o'tamiz. Mana metallarigacha bor. Narxini 42 million qo'yishyapti avtomashinaga. 32 million dedi-shu, aytishmasan. Savdosi bo'lyapti. Aka telefon nomerlaringizni aytib yubordingizmi? 99 kodi bilan 565 75 07. Sarosiyonikimi? Ha, Sarosiyo tumanining avtomashinasi. Variantlariga yo'q, faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Mana shu avtomashina qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasiz. Damas Toregan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Damas mana keyin. Holati yaxshi holatda turibdi avtomashinani. Yumshoq balonlardan qo'yilgan. 13lik diska balonlardan. 13lik diska balonlar qo'yilgan. Eshik afishkalari mana polik chiqonamasi bor. Probeg qancha bo'lgan ekan aka? 278 000 mi? 278 000 km masofani bosib o'tgan. Mendan beta hammasi bor. Ko'rib o'tamiz. Hop, mana metallarigacha hammasi bor. Mana ko'rinishlar. Aka narx qancha bo'lyapti aka? 50 deyapti. 50 million narx qo'ysa, varianti bormidi? Varianti faqat narx bo'lsa kelsa bo'ladi. Kraskasi qanday aka? Kraskasi 100%. 100% toza kraskasi avtomashina. Narx nima deydi? Savdosi qanchagacha bo'lib qolgan aka? 43 bo'ldi. 43 bo'ldi bermadingiz. O'zingiz dedingiz qancha o'tsa berasiz. Tepa bo'lsa. Endi savdolashib, telefonlashib 50 dan pastroq beramiz endi. Aha, nomeringizni berib qo'ying. 91 kodi bilan 238 32 32 raqamlari. Denovdakimi? Yo'q, Sarosiyon. Sarosiyon mashinasi. Mana Matiz Toregan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matiz. 5 Matiz ekan avtomashina. Propan ustanovka qilingan motorga hola. Mana yon tarafidan ko'rinishlari. Balonlarimizga keladigan bo'lsak, hola, nechlik 13lik diska balonlar. Salonimizni ko'ramiz mana. Salon eshik ashpalari, polik chiqoq hammasi bor. Probeg qancha bo'lgan ekan aka? 198 mi? 100 000. 8 000 km masofani bosib o'tgan. Orqasini biroz ochaverasizmi aka? Orqa tomon ko'rinishlari. Mana tabletka propan avtomashinada. O'zini fanatlari bor, fanatlari. 7 000 ga bo'ldi. Aka kraskasi qanday ekan aka buni?
metalları var. Vietnam metalları var avtomobil. Narx qancha bo'lyapti? 37 million narx qo'shadi. Varianti bormi? 32 mi? 32 million narx qo'shyapti ekan. Varianti yo'q, faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdagi? Denoda o'ziniki. Savdosi qanchagacha qolgan? 27. 27 bo'lib bermadingiz-a? Dedingiz qancha o'tsa kelishsa bo'ladi, tepa bo'lsa. 30 dan tepa bo'lsa kelishsa bo'ladi-a. Nomeringizni bering. 97. 97 kodi bilan. 551 48 44. Mana yana Matiz so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matiz. Hop. Mana parafanlar bilan ustanovka qilingan ekan avtomashinaga mana. Mana bu tarafidan ko'rinishlari. Banalarimiz, ha, o'rtasida senda turibdi. Salonni bir ko'raylik aka. Sana eshik ochiqlar, polik chiqib hamma narsasi bor. Qarab, qancha bo'lgan? 90 000. Yani transfer basıp etken egen avtomaşine. O video restart demez mi? Yok. Metan, propan mıydı? Propan. Propan. Zapaskaları bora? Kenevat kalonkalara ornatılgan egen. Kraskası kanda egen? Mayda çüydü kraskası bora. Narx kança böyle yap? 35 milyon narx koşa. Varianti var mı? Boshdan qanchasini bersak? Variantga bo'lmaydi. Variantga yo'q. Faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 90. 90 kodi bilan 248 0253. 0253. Mana to'liq ko'rinishi. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Matiz mana. O benzinda yuritdim aka hali. Benzinda yuritdimi? Mana benzinda yuritdi ekan MX pozitsiyada. 14000 probek. Hop, balonlarimiz 14000 dedim. 14000. Kilometr masofam bosib o'tdi mana. Eshik afishkalari ko'rib turibmiz. Hali polik chiqol qilinmagan. Aytib o'tdik 14000 km. Mana bu radiosi. Obvious. Hali yangi. Matiz. Salonlarni ko'rib turibmiz. Bu benzinda aytib o'tganimizdek. Narx qancha bo'lyapti aka? 50 million narx qo'shyapti mashinaga. Variantiga bormi? Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Qayerdagi? Denoda o'zining avtomashinasi ekan. Savdosi bo'ldimi? Yo'q, hali savdosi bo'lmagan avtomashina. Nomeringizni berib qo'ying. 91. 91 kodi bilan 97. 97 96 16. 96 16 raqami. Old Moscow chiqargan obunachilarimizga 1990-yilda ishlab chiqarilgan Moskvich. Mana avtomashinaning holatlari. To'liq ko'rib turibmiz. Balonlarimiz 10-chilik diska balonlar qo'yilgan. Salon holatlarini bir ko'rsataylik. Polik chiqib hammasi bor. Salon holatlari magnitofon yaxshidan qo'yilgan ekan. Hop, barlari ham bor. Tepada tom qismlari. Mana orqa eshigi yaxshilari, orqa tomon ko'rinishlari. Orqada metani bor, ko'rib turibmiz. Orqasini ochsak bo'ladimi? Mana bagajni ochib ko'rsak, orqada propan mana turibdi. Mana orqa tomonlarini to'liq ko'rinishi. Bombi. Yo'q, qo'yaman. Narx qancha bo'lyapti aka? 16. 16 milyon narx qo'shyapti avtomashinaga. Variantiga, barterga kelishsa bo'ladimi? Variantiga ham kelishsa bo'ladi. Boshdan qanchasini bersa? Yarimini bersa. Yarimini bersa, variantini qolganiga kelishsa bo'ladi. Aha. Barterlarga yo'q? Barterlarga yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 94. 94 kodi bilan 511 1786. Qayerdagi o'zi bu? Uzun tumanning avtomashinasi. Vaz 2107 avtomashinasi. 1984-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Hop, ol oblesovkalarni ko'rib turibmiz, qanday qilib boshqacharoq qilib chiqargan. Sakadiska, balonlar bilan uzoqdan bir ko'rsatay, mana. Ko'rib o'zlaringiz baho berasizlar avtomashinaga mana. Xo'p, motori, o'zini motori mana. Yangi akkumulyator qo'yilgan. Undan tashqari balon nechilik balon turibdi bunda? 14likmi? 14lik.
Bizga balon turibdi avtomashinada. Salonimizni ko'radigan bo'lsak. Mana eshik ochishlari mana ekan. Polik chol bor avtomashinada, telefon qo'yib qo'ygan, audio sistema mana. Hop, audio sistema mana. Hop, salonimizni to'liq ko'rmish, tepa tomonda. Mana bu adashmasam nomerlari 33 kodi bilan 010 11 08 raqamlari. Salonimizni ko'rinish. Eshiklari orqada mana buni ko'ryapsizlarmi? Bu karnizani basovor tayyorlangan ekan mana. Ustitlarini ko'rib turibman. Orqasini bir ochsak bo'ladimi aka? Orqasini ko'radigan bo'lsak. Turibmiz. Ovozlari chat holatda turibdi. Bu holi benzinda yuribdimi aka? Holi benzinda yuribdi. Narxi qancha bo'lyapti aka? 15. 15 million narx qo'yishadi avtomashinaga. Variantiga lizing gaplashsa bo'ladimi? Bartergami? Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Nomerlarni aytib qo'ying. Telefon nomer. O'sha nomermi tepadagi? 33 kodi bilan. O'sha nomer. Qayerdagi o'zi aka bu? Sarosha tumanining avtomashinasi. Mana. To'liq ko'rinishi.